O'zbekiston tarixidagi birinchi UFC jangchisi kuchli metin va iroda sohibi Mahmud Murodov dunyoning eng nufuzli MMA ligasiga qaytish uchun dastlabki qadamini tashlamoqda. Bundan buyon Octagon MMA'da janglar o'tkazadigan Murodov 21 sentyabr kuni tashkilotning 61 raqamli turnirida Octagonga chiqadi. 34 yoshli Murodovga o'sha kuni Chexiyaning Brno shahridagi Winningrob Arena majmuasida tashkil etiladigan nufuzli turnirda yana bir sobiq UFC jangchisi, angliyalik 36 yoshli Scott Askham raqib bo'ladi. 26 rekordga ega bo'lgan tajribali Askham 20 ta jangining 12 tasida raqiblarini nokautga uchratgan. Ancha tajribali va rang-barang uslub egasi, yaxshi kardio va chidamliligi bilan tanilgan. 21 sentyabr kuni u O'zbekiston vakiliga yaxshigina bosh og'riq bo'lishi aniq. Mahmud Murodov esa UFC'dan ketganidan so'ng uzoq kuttirmasdan Octagon MMA bilan shartnoma tuzdi. Yorqin va rang-barang janglari hamda chiroyli g'alabalari bilan muxlislar qalbidan chuqur joy olgan Murodov endi aynan Octagon MMA'da o'zini ko'rsatib, shu orqali UFC'ga qaytmoqchi. Oxirgi marta joriy yil fevral oyida jang qilgan Murodov Octagonni sog'inib qolgan. 5 oylik tanaffusda Murodov mashg'ulotlarga yanada kuch berdi. Endi UFC Murodovni tashkilotdan ketkazganiga afsuslanishi kerak. Buning uchun esa 26-8 rekordga ega bo'lgan o'zbekistonlik jangchi sentyabr oyida muxlislarga yorqin jang ko'rsatishi lozim. Murodov Askham jangiga oid eng qaynoq xabarlarni esa siz bugun Sport Telegram sahifasida kuzatib borishingiz mumkin. Hoziroq o'tib obuna bo'ling.